Astana Toshkent bo'yicha yo'nalishimiz Astanaga keldi. Astana shahri Saparday avtovokzaliga kirib keldik. Mana klientlarimiz. Qanday keldinglar, aka, yaxshimi? Toshkentdan chiqdinglarmi? Avtovokzaldan? Aka ukalar, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandan nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelishinglar mumkin, bron qilishinglar mumkin. Ha, bir minut antiga o'tib olaylik, bir minut, ha. Shunday ichini ko'rib olsam bo'ldi. Bir minut hozir. Ana ichki holatlarini bir ko'rsatib o'tamiz. Ispaniya avtobus. Qayerdan chiqdilar, aka? Toshkentdanmi? Avtovokzaldan? Mana. Прямо avtovokzaldan kirib bilet xarid qilsanglar bo'ladi. Ekranda nomer qoldiramiz. Ana shu ekranga telefon qilib joy bron qilsanglar ham bo'ladi.